Kuni kecha Ilyoqal'a tumani axborot kutubxona markazida Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'limi bilan hamkorlikda xalqaro Turon yozuvchilar uyushmasining a'zosi Mohinur, Ko'ngil Sarhadi, Ilinch so'z va boshqa ko'plagan kitoblarning muallifi Oyjamol Aliyevaning hayoti va ijodiga bag'ishlangan Ezgulik fayzi mavzusidagi adabiy musiqali tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirga tuman hokimi o'rinbosari Usmonbek Rajapayev, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'limi rahbari Aysha Matniyazova, yozuvchilar uyushmasi a'zosi Shoira Davletova va tumandagi ijodkorlar, umumta'lim maktablarida faoliyat yuritib kelayotgan she'riyat klubi a'zolari taklif etildi. Tadbirni tuman hokimi o'rinbosari Usmonbek Rajapayev kirish so'zi bilan ochib berdi hamda barcha adabiyot muxlislarini ushbu tadbir munosabati bilan samimiy muborakbod etdi. Adabiy musiqali kechani axborot kutubxona markazi direktori Maqsuda Jumaniyazova olib bordi. Adabiyot shaydorlari tomonidan aytilgan kuy-qo'shiqlar ishtirokchilarga ko'tarinki ruh bag'ishladi. Mana bugun kutubxonamizda Turon xalqaro yozuvchilar uyushmasi a'zosi bir qancha kitoblar muallifi Oyjamol Aliyevaning 75 yillik yubileyi hamda Ezgulik fayzi deb nomlangan kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Taqdimotda Oyjamol Aliyevaning yaqin qarindoshlari, sinfdoshlari, shogirdlari qatnashib, kitoblaridagi she'rlardan, hikoyalardan parchalar aytib, xursand bo'ldilar. Ilohim yurtimizda Oyjamol Aliyevaga o'xshagan shijoatli, ma'naviyatli, ma'rifatli ayollarimiz, qizlarimiz, yurtdoshlarimiz ko'payaversin. Ko'plab kitoblar muallifi Oyjamol Aliyevaning hayot va ijod yo'li aks etgan Ezgulik fayzi nomli kitobidan parchalar o'qib eshittirildi. Ijodkor Oyjamol Aliyeva bilan o'tgan ijodiy kecha unutilmas taassurotlarga boy bo'ldi. Ustozimiz Oyjamol Aliyeva mana shu Ezgulik fayzi kitobi taqdimotiga bag'ishlangan tadbirda qatnashayotirmiz. Mana shu biz avvalambor ustozimizga uzoq umr, baxt saodat tilaymiz. Mana shu o'zi tabarruk yoshda bo'lsalar ham hali ijoddan to'xtamagan. Ana bu hozirgi yoshlarimiz kelajagi uchun, yoshlarimizning tarbiyasi uchun juda katta ahamiyatga egadir. Hammamiz ma'lum, Kaykovusning Qobusnoma asari 11-chi asrda yaratilgan bo'lib, bu asosan tarbiyaga qaratilgan, jami 44 bobdan iborat bo'lgan bu asarning 4 bobi faqat ilm-fan, ta'lim olish, o'qish ana shunga bag'ishlangan. Bir bobi bo'lsa, asosan mana shu diniy ta'limot, imomlik qilishga qaratilgan. Biz mana shu asar Kaykovus o'zini bu asarni 63 yoshida yozgan bo'ladi. Mana biz ham shu ustozimizga shu tabarruk yoshda qilayotgan ijodlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Sog' omon bo'lsinlar deymiz. Tadbir so'ngida tuman ma'naviyat va ma'rifat bo'limi rahbari Aysha Matniyazova tomonidan axborot kutubxona markaziga 100 dona kitoblar jamlanmasi, yozuvchi Oyjamol Aliyeva tomonidan esa 50 dona kitoblar jamlanmasi sovg'a qilindi. Axborot kutubxona markazi mas'ullari ijodkor Oyjamol Aliyevani vatan ravnaqi yo'lda qilayotgan xizmatlari va aholi o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilishda ko'rsatayotgan jonbozligini e'tirof etib, esdalik sovg'alarini topshirdi. Adabiyot olamining sirli dunyosi haqida o'tgan samimiy suhbat barchada unutilmas taassurot qoldirdi.